Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan men Shuhrat Esan. Hurmatli do'stlar, mana yana Qo'qon Muruvvat uyidamiz. Bu safargi vabshe bomba bu video bo'ladi. Mana hurmatli do'stlar, hozirgi paytda ichkariga tashrif buyuryapmiz. O'tgan safar bizi qo'yilmagandi, ya'ni Muruvvat uyiga kirishga harakat qilganimizda bir ikkita to'siqlar bo'lgandi, lekin mana rahbarlar tomonidan bizi ichkariga taklif qilishdi. O'sha paytda olinmagan videolar hozirgi sizlarga taqdim qilamiz. Hozirda o'zi nima ahvol, qanaqa bo'lyapti? Bu safargi vabshe bomba bo'ladi. Biz kuzatib borishda davom etinglar. Mana hurmatli do'stlar, Qo'qon Muruvvat uyidagi rahbarlar hamda boshqarmani rahbarlari aralashuvi bilan mana Qo'qon Muruvvat uyiga kirib ketyapmiz. Ichkaridagi holatlarni, asl holatlarni sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Meni bo'limimda o'zini yaxshi nima qiladiganlar bo'lardi, yuvib olib kelib yana joyiga qo'yib qo'yishadi. Albatta bo'limlar alohida bo'limlar bor. Yeb qo'yishadi-da, ko'plari yeb qo'yishadi, o'shancha ehtiyot qilib o'zimiz berib turamiz. Bitta ruhiy nima-ku, o'zini bilmagan holda ustu boshini yirtib tashlaydi, zubni urpastilardi. Shunaqa holatlar ko'p bo'ladi, o'shancha ehtiyot qilib turamiz. Bizda bitta kunduzgi medsestramiz bor. Kunduzgi enaga bor, keyin sanitar enagalar bor, smendagi. Misol biz har kuni kunduzi kelamiz. Bitta jamoa qaraydi, bitta 5-6 kishi bitta kunduzida qaraymiz. Kechqurun 3 kishi, 4 kishi bo'lishadi. O'z nomasi bor, 5 tadan 50 tagacha bo'lgan. Bu shu 7-chi bo'limni muolaja xonasi, shvatsiyalikka olinganlarni muolajasiga qarab. Shifokor ko'rsatmasi bilan muolajalar qilinadi. Dorilar do'stlar baylam. Hamma dorilarimiz yetarli. Shifokor ko'rsatmasi bilan qilinadi. O'sha kuni mana zumno shotkalar, zumno pastalar yo'q edi. Tepadagi bo'limdan. Tepadagi bo'limdan chiqdimi video yo'q, bag'dan chiqdimi? Tepadagi ikkinchi bo'limdan chiqdi. Ikkinchi bo'limdan chiqqan. O'zi har doim turish kerak tartib bo'yicha. Hech qachon olib qo'yilmaydi bu narsa. Biz o'sha videoni ko'rib o'zimiz hayron qoldik. Mana bu bizning ikkinchi bo'limimiz. Aha. Shu nima video syomka mana shu bo'limdan chiqqan. Lekin hozirgi holati, ilgari holati, har kungi holati mana bir xil shu turishda. İkisidir qadar hamma narsam yetarli, sochiqlarim ham, pastellarim ham yetarli. O'sha kuni olib qo'yib, remonti yo'q deb turib, to'g'ri narsani chiqargan u. Kim tashagan bo'lsa ham. Lekin mana bu bara remonti yo'q xonani chiqarganmiz-da haqiqatan. Shunga nima deb munosabat bildirasiz? Mana remonti yo'q ekan haqiqatan. Remontlarimiz yaqinda bo'ldi. Mashq palatada shu bitta ikkita bemorlarimiz. Nima, unaqa hidlaydi, kraska hidlaydi, aytga olib chiqib nima qilamiz? Ko'chirib qo'yadi. Mana yana qildik, yana ko'chiryapti-da bu. Nimasiga tegmaymiz baribir, asabi buziladi, nima bo'ladi? Asabiylash mumkin emas bularga. O'shaning uchun aynan turadi hammalari. Xo'p, aynan biz bitta narsa bizni tajribaga solingan. Komissiya bor paytda matraslar, oziq-ovqatlar o'zgaradi deyapti. Komissiya ketgandan keyin boshqa holat deyapti. Mana matraslar hozir mana turibdi. To'g'rimi? Hammasi turibdi. Zapasi bilan. Siy qo'yadiganlar bor, olib yana solamiz zapasi bilan. Aha. Siyganda, olganda o'sha zapasini solmasdan nima qilgan uni? Maqsadi shu bo'lganda endi uni. O'zini vazifasi, o'shani qo'yish vazifasi. Nimaga meni daftarimda hamma yo'q bor deb qabul qilyapti-da, ertalab yana hamma yo'q joyida deb topshiryapti-da, u o'zini kechqurun ichki dunyosida uni maqsadi nima biz bilmaymiz uni maqsadini.
shahardan chiqib, bitta syomka qilishgan. Hojatxona, mana hojatxona syomka qilishgan. Endi hojatxonani aytib berasiz. Mana qayerdan chiqib, shahar. Hojatxonamiz bor, hamma narsamiz mana. Ozoda, pokiza. Najib odamlar uyda ham yo'q bunaqa tualet, bunaqa xonmonlar. Sharoitlarimiz rosa yaxshi. Suv sovuq. Nima kafillar yorilayotganiga aytgan, qofa. Kafillar yorilayotgan uchun aytgan. Kafillarimiz ham o'sha yaxshi edi. Juda ustasi. Qofa? Yo'q, bu o'sha ustalarimizning aybi bu. Chekkani yaxshi nimadan qo'ymagan buni. Qirg'oqlarni baqvat nimadan qilish kerak buni. Ustalarning aybi. Ustalarda aybida bu. Qabul qilmasalar ham bo'lardi. Qabul qilganmiz, bu chiroyli bo'lganda qabul qilganmiz. Ustalar tashaganlaringdan so'ng qabul qilmasalar bo'lsa tashlabdi. Ustalar. Xo'p, nima deb bo'lsa bildirasiz menga, opa? Nasaba to'g'ri emas. Ha, ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Har zamonda kamchiliklar bo'ladi ish bor joyda. Prezidentimizga ming rahmat shuni sharoit qilgan. Ilgarigi sharoitlarimiz juda yomon sharoitlarda ishlaganmiz biz. Tippalarimizdan chakkilar oqib turganlar. Hamma yo'g'imizdan. Mana hozir qo'rqib, hamma yo'g'imiz massa qilib ishlaymiz kirib. Qo'rqardik, tualetlarga kirgani qo'rqardik, qo'llarda yurgani qo'rqardik ilgari. Insonlar turadi, doim turadi. Mana ishlangani, mana. Ishlangani. Bunday qilib dunyo bo'lar bo'lmasin deb hammasidan yig'ishtirib, bunday qilib qo'ydim mana bu ham ishlaydi. Nega gapmasizmi? Aristollarimiz ishlaydi. Buzilsa bir joyimizda nima qilib o'rtada baxamjahat hal qilib qo'g'lab qo'yamiz. Shu smen qabul qilishlarimiz bitta medigimiz kelishadi smenga kunduzda. Bitta jismoniy tarbiya medigimiz ishlashadi, bitta bo'lim boshlig'imiz ishlashadi. Ular o'sha smenga navbatchiga kelgan hamshiraga topshirishadi. Bitta enaga, bitta sanitarimiz bilan birgalikda yurib 3 kishi kunduzgi ishlagan xodimlardan qabul qilib olishadi nochga. Nochdan chiqqanlar kunduzga topshirishadi navbatchilikni. Bekam ko'z qattiq yumshoq jihozlar sanaladi. Sana bir-birlarga chiroyli qilib topshirishadi smen. Kamchiliklari bo'lsa bartaraf qilishadi. Daftarlarga qattiq yumshoq jihozlarni oldim deb ishlagan sanitar enaga qo'l qo'yishadi. Qo'l qo'yib bir-biriga oldi berdi qilishadi. Kamchiliklar bo'lsa daftarga yoziladi. Yo bir joy singan, yo nima pastelimizda sepoyishgan bo'lsa bemorlarimiz shunaqangi yuvgani olindi-yu, o'rniga boshqa solindi. Yuvib yoyib ketishadi. Men nima uchun bu savolni beryapman? Sababi o'sha ijtimoiy tarmoqda chiqqan videoga shunaqa fikrlar bo'ldiki, oldingi smendagi yoki keyingi smendagi bir-birini tasdiqlab qilish uchun olib qo'yib turib syomka qilingan degan shunaqa. Misol. Shunaqa qilishda bo'lmagan, hech qachon bunaqa holat bo'lmagan. Yo'q, doimiy bunaqa holat bo'larmi sizlarda? Bir-birini shunaqa qilib. Yo'q. Ishchilar hammasi bir-biri bilan smendagi odamni aybdor qilish uchun unaqa bo'lmagan. Yo'q. Unaqa bo'lmagan. Kim uryapti? Mollar urdi. Siz urmaydi hech kim sizni. Urmaydi. O'zingiz uryapti. Hammasi. Nega uryapti? Uryapti. O'lib qolamiz, Erhon. O'zlar. O'lib qolamiz endi. Qachon urdi? O'z privichkalari shunaqa. Ayalan sog'insa shunaqa deyishadi. Doktori kim buni? Psixiatrimiz, Janishvoy vrachimiz. Qanday bo'ladi? Qanchalik darajada? Sog'lomlik holati. Yo'q, sog'lomlik nimasi? Noloyiq nimaga? Yo'q, buni doktor bilan gaplashaylik biz. Doktor sizmi, aka? Bizda shunaqaki, shuna ruhiyati o'zgargan nimalar bor. Ichkaridan kirgandan keyin yo'q, mayli. Sog' inson kirgandan keyin baribir ruhiyati o'zgaradi bulardi-da. Ha, tushundim sizni. Men sizlar doktor bir og'iz buni tashxisini bizga ko'rsatsin. Qanchalik darajada sog'lomlik darajasini bizga aytsin. Aytib turgan gapi rost yoki yolg'onligini gapirsin mutaxassis sifatida. Hamma yo'limizda mana kameralarimiz ishlaydi. Mana doktorimiz. Ha, bemorda ruhiy holati masalan, shizofreniya kasalligi bo'lganligi uchun bunda bredovoy sostoyaniya deydi, depressivni bredovoy. Bu naqa o'zbekcha tarjima qilayotgan bo'lsa, vasvasa tushkun kayfiyat bilan. Mana og'zi kerak bo'lsa burni bekitib turadi, kerak bo'lsa sizga umuman gapirmaydi. Masalan, agar fonni ko'raman desangiz, suhbatlashaman desangiz, kech umuman gapirmasligi mumkin. Bu hali sizga kerak bo'lsa mana vasvasa meni uryapti deyishi mumkin, oziq-ovqat bermayapti deyishi mumkin, xohlagan gapni gapirishi kerak bo'lsa qulflarni cho'ntagida olib yurishi mumkin. Umumiy emasda aynan shu kasal bo'yicha gapiring. Mana hozir
Hozir bizga uryapti deb gapiryapti, to'g'rimi? Ko'pchilikda oldi gapiryapti. Shu narsani qanchalik darajada to'g'ri yoki noto'g'riligiga nima fikr bildirasiz? Fikr bildirishim ruhiy bemor tushkun kayfiyatda va plus bred vasvasa bo'lganligi uchun bu unaqa noto'g'ri hisoblanadi. Demak, gapi noto'g'ri. Ha, noto'g'ri. Boshqa gaplar ham gapirishi mumkinmi? So'kinishi ham mumkin kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa shunaqa vaziyatlar bo'lgan, o'zini bolasini ham so'yadi. Kerak bo'lsa umuman hech kimni tanimaydi. Bitta ruhiy holat o'zgaradi, uji ketdi. Hech narsani anaqa qilmaydi, hisobga olmaydi. Kasal hech narsani bu meni bolamidi yo otamidi yo onamidi yo buni begona edi yo buni degan gap so'z umuman bo'lmaydi. Fikr o'zgaradi, uji o'zgarganda ruhiy holat o'zgardi deb nima qilamiz? Psixoz deymiz bunda. Galitsina, psixoz nima degani? Psixoz ham galitsinatsiya ham vasvasa shu bo'lsa, mana shu narsa psixoz bo'ladi. O'sha psixozda bemor o'sha qilgan ishiga javob bermaydi. Sud med ekspertizasi bo'yicha kasallikning o'zining darajalari bo'ladi. Bu bemorlik qanaqa darajada? Bu oxirgi daraja hisoblanadi. Defekt ni состояние deydi. Defekt degani nuqson. Iroda, his, tuyg'u nuqson. Kulmaydi bu umuman emotsiyasini bildirmaydi. Shunaqa holat. Fikr bildiray turganlarga insof bersin-da, Allohdan insof so'rayman. 20 yildan beri ishlayman shu yerda. 20 yildan beri. Sidqidildan ishlayman, vazifam uchun bemorlar bilan yaxshi reysga kirishaman, ish xodimlar bilan. Bir kun emas, bir soatga biz bilan ishlanglar. Bir soat ko'p emas, bir kun emas. Mana hozir ertalabdan beri 3ta oila kelib ketishdi. 3ta oila. Hozirgi kunda nima ochiqlik nimasi qo'yib qo'yishgan? Ochiq eshik nimas marafon o'tkazilyapti bizda tikka kirib kelishyapti. Biz hech nimaga ulgurmiz misolda. Uyda bo'lsangiz, chiroyli qilib qo'ysangiz o'tiradi. Bular yo'q, o'sha yurgan yo'lida to'zitadi. Nima qilsa o'shani xohlaydi uyida bularda. Xohlasa mana ular qilib qo'ygan narsalarni uzadi. Kelib shunaqa rahmatlar, ikkala qo'li ko'ksida shunaqa ta'zim. Ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan nimani ko'rdingizmi dedim o'sha ota-onalarga. Noto'g'ri, hammasi. Biz bilib turibmiz-ku. Biz bittadan eplamayapmiz. 2 kishi, mana 2 kishi, 3 kishi 50 tadan eplayapsizlar bitta bo'limda. Sizlar osmonda farishta bo'lsa, yerdagi farishta sizlar deb chiqib ketdi o'shalar. Rosa yig'ladim. Ming rahmat dedim. 3ta oilam chiqib ketdi. Bittasi ham to'g'ri kelib, nima bildiradigan ham bo'ladi misolda, chiqib ovqatlanib, to'y ko'radi, boshqa qiladi. Onada endi baribir. Kerak bo'lsa o'zimiz sumkamizdan olib beradigan nimamizni ham sepib onada kelib yopishadi, o'padi farzandini. Ajomlar. Rahmat aytib ketadira sizga. Bitta ikkita nimani unaqa qilmasish kerakda. Mana hamma bo'limga ko'p uyimizda yo'q misol. Uyimiz hali orqasi ishkan televizor. Misol qorashuvoqda o'tiramiz uyimizda. Qachondir endi farzand to'y qilsak, o'g'il uylasak, qiz chiqarsak, remont qilamiz o'sha uylarimizda imkoniyat yo'q. Endi shunchalik bo'ladi endi. Mana shu bo'limda 25 ta xodim ishlasak, bir-birimiz bilan jipslashib, aql-inoq bo'lib bir-birimizga oldi berdimizni qilib, chiroyli bo'lib bemorlarga yaxshi gapirib, ham qilsak yo'q, misol siz ishlaysiz shu ishxonada, sanitar bo'limi bilan ishlaysiz. Bitta shunaqa inson chiqib qoldi aradan. Shuncha qilgan yaxshilik qilgan inson oyligimiz ham misol nima qilamiz? Ko'rpachalar qo'yyapmiz o'tiribdi. Nillik nimani kayfiyatni ko'tarish bemorlarni. Mana shularni kelib mana bir donasini ko'ring, kim qilaman shunaqa. Mana shu yerda misol o'sha ayol mi, erkakmi kim bo'lsa ham, da misol biladi chiqib nimamizni. Kim yozayapti? Gul olib kelib ostim hamma yoqqa. Aristondan qaynagan suv olib, osilib turgan gullarimga suv quyib quritdi o'sha. Kim qilgan bo'lsa ham. Misol borda bitta ikkita joyda. Ichki dushman yo'mi? Mana endi quritolmasin deb chiroyli gullarni to'qib ilib qo'ydim. Voy, aya zo'r bo'ldi. Kat bemorlarimiz o'zlari tikishdi, to'qishdi o'shalardi. Qo'lidan kelarkan. Shunaqangi qilib chiroyli sharoitda maza qilib yashamaydimi, ishlamaydimi? Siz nima degan bo'lardi shunaqa odamni ishlatarmidingiz yoningizda? Aniq gapiraman. Yaxshi yomon har qanaqa jamiyatda bo'ladi. Bittada. Har qanaqa ishxonada bor. Yaxshi yomon. Misol uchun. Hammani 100% yomonga yo yaxshiga chiqarib bo'lmaydi. Bu jamiyat shu bilan tarozi. Yo'q. Ushlab turiladi. Yaxshilik bilan ham tarbiya qilinmayapti. Yaxshilik bilan yomonga aylanib qolibdi. Faqat bitta narsa borki, nazorat degan narsa bor. Qilgan ishiga javob berish degan narsa bor. Ham kim nima ish qilsa agar u noqonuniy bo'lsa, qilgan ishiga javob berish kerak. Har qanaqa hol. Yaxshi bo'lsa, rag'batini olish kerak. Mani fikrim shu. Biz rozimiz qilgan mehnatimiz ishlamaydi-yapti o'g'illarimiz. Hayotda ruxsat yo'q. Shunday darajada yomon nima yozyapti. Ayol o'sha xonada ishlamaydi. Yo'q, bir kishini orqasida nima qilmay, aytdi 245 ta xodim ishlaymiz. Sizlarga rahmat, bitta ishlab turganlarga. Endi men misol uchun kimni qanaqaligini 100% bilmayman. Yuragidan, vijdonan
Xudo uchun mehnat qilyapturgan ham bor. Lekin boshqa yomon niyatda ish qilyapturgan ham bor. O'tirib mana kameralarimiz, yuringlar, holatlarimiz, ayollarimiz, uncha-muncha ayol erinikini qilmaydi. Joniko'jon erinikini qilmaydi. Mana meni xo'jayinim 17 yildan beri sahrlab yotishadi. Qilaman. Lekin ko'raman bir xil ayollar qilmaydi. Hamma yog'ini yuvib tarab joy-joyga erini duo qilinglar, shularni duosi bilan o'sha odam ham tirikda mana. Tirnog'ini olaman, yuvaman ayiqlarni, qo'llarini o'tirib tog'origa suvlar qilib. Salom berdilaymi? Salom alaykum. To'p bizni kiying. Oni sog'indingizmi? To'y chog'im. Bugun kelishadi. Bular lekin o'zini juda yaxshi boshqaradi. Bular uchun mana hozir kiyim kechilarini ko'rdingiz. Bitta nafaqat bu 3-chi bo'lim. Hamma bo'limda o'zini zapasi bilan shunaqa turadi. Ular uchun bular matraslar ham zapas turadi. Agarda zaruriyat bo'lsa darrov joyida almashtiriladi. Bu maykiri bular nazorat qilishda emas. Ularda o'zi shu vazifasi to'g'ridan to'g'ri kechki kunduzgi smen barabar olib borishadi. Kechasi kunduzi xuddi har bitta xonalar bir xil turadi. Masalan, yechadi. Payparda yechib yuvib kelgandan keyin mana naqa qilib yuvib qo'yaman. Bir xodo mazasi qochib qolsa, doktor doktorga jo'natadigan bo'lsak, kiygizamiz, zapaskamiz. Mana bu budjet. Nima bu budjet? Budjet degani? Ha, bo'ldi, davlat tomonidan ajratilgan. Ota-onasi olib kelib bergan suv ashlar. Endi bunaqa qarang. Mana bular xayriya. Mana bu ham xayriya. Endi ko'ring. Mayka tursuk nimalar. Bu o'zlarinikimi yo xayriya ham bu ham? Yo, bu xayriya emas. Uydan kelgan suv ochdi. Aha. Olib keladi. Endi hali ko'rganlar, masalan, siz menga olib kelasiz-ku, to'g'rimi? Yo, shuni suv ochish anaqa bo'lib ketmasligi uchun ilib qo'yaman, yashnar qilib. Bu ham damashli. Har kunni kunga almashtirasizlarmi sochiqlarni? Mana kelaman. Sochiqlari nima bo'lib qolsa, almashtiraman. Almashtirib kirxonaga topshiraman. Pastelam shunaqa. Ya o'zi rejim bilan ishlamaysizlarmi? Mana misol kir bo'lsa almashtiraman deyapsiz. Almashtiraman. Xo'p. Misol kunni kunga almashtirasizlar? Yo'q, chorshanba kuni almashtirishim kerak. Va bular endi ruhiy kasal, ko'rib turibsiz, bilasiz. Necha yildan beri birga davolanyapsiz? Ha, yaqinda 15 yil bo'ladi kelganimga. Yaxshimi? Birdagi sharoit? Ha, yaxshi ham bo'ladi. Yaxshi nima qilishyaptan bo'ladi, yaxshi. Yaxshi qarashyapti. Ha, hamma yaxshi. Yaxshi qarashyapti. Ha, to'g'ri, ovqatlar ham yaxshi, hamma yaxshi bo'lyapti, joylar ham yaxshi bo'lyapti. Nimadan norozisiz? Endi men ishimdan norozi emasman. Ketganimda yaxshi bo'larmi demoqchiman uyga. Qayerga? Uyga. Hozir sog'ayib ketdingizmi? Ha, endi sog'ayib ketdim desam bo'ladi. Ketganda endi uydagilar ham ruxsat berishmayaptimi? Yo'q, endi uydagilar ofisga ketaveraman. Ha, uydagilar olib ketsa. Ha. O'zi hatto yaxshi qarashyapti, yaxshi. Ha, yaxshi bo'lishyapti. Ha, yaxshi. Sog'ligingiz yaxshi. Sizga yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bajon aka. Ha, shukr bo'laman. Shukrjon, shukrjon xotim. Tanishganimdan xursandman. Mana shu odam sizmi aka? Mana. Ha, ha, sizmi aka? Ha. Aka nima muammo bo'lyapti? Qo'rqmasdan gapiravering aka. Hech kim hech kim yo'q, hech kim muammo bo'lgan yo'q hozircha. Hech kim muammo bo'lgan yo'q. Qorlaring to'ymay turganligi haqida videolarga tarqalganda biz. Ha, ha, ha. Siz deganida qorlaring to'ymay turganligi haqida. Shunga biz olib chiqqanmiz tarmoqqa. Ha. Hozir yaxshi bo'lyapti, yaxshi bo'lyapti. Sizlarmi? Sizlarmi? Qadrligini qarang. Sizlarmi? Biz bu ishimiz kerak. Bu qachongi holat bu? Ancha bo'lgan bunga. Ancha bo'lgan. Oldingi rahbar davridanmi? Ha, va oldingi. Qancha o'qigan bunga? Qorlaring to'yyapti. Ha, yaxshi bo'lyapti onalar. Parhez ham shunday bo'ladi. Parhez ham shunday. Nima vazifangiz? Vazifa meni bemorlarga vasilikka olinganlar kun davomida nazoratini qilamiz. Kelgan menyularni kundaligini tuzaman. Shu taomnomasiga yaxshilab e'tibor berdi, normada tashlash. Taomnomasini siz menyusini tuzasiz. Bu tarkibidagi mahsulotlarni siz belgilaysizmi?
Ama mahsulot yeterli bo'ladi. Yeterli. Kam bo'lsa nima qilar? Kam bo'lmaydi, yeterli. Masalan, misol uchun aytayapman. Yo'q. Nimadirki, kam bo'lib qolsa, siz qiladigan ishingiz nima bo'ladi shuni? Vazifangizdan kelib. Yetkazib berishga talab nima yozamiz? Endi olib kelib keltirib berishadi omborchi. Omborchimiz. Oziq-ovqat omborchimiz. Omborda yeterli bo'ladi. Yeterli bo'ladi. Yani bizde şunaka malumatlar var, göçsüz avukat veriliyordu diken gepler var da, naka halatlar mı? Yok, naka halatlar yok. Aldın mı olsa yani? Aldın. Ne yıldan beri işlesin? 10 yıldan beri. Hazır vaktince Paris Hamşirası nasıl işle yaptı? Halbuki 10 yıldan beri şartlarsın. 10 yıldan beri şartlarsın. Ve şuna halatı güzel kıyar mısınız mesela? Ne marır sağlar böyle? Yok. Geçimince böyle yan halatlar. Anlarsa yakışık bu gen? Anlarsa çoğuydu, Allah'a şükür. Ne için mahal avukat verirsin? 5 mahal avukat veririz. 5 mahal? Sana birinci ertalabdan başlar ne mene? Ertalab, vakti kese sütlü kaşı, ya sütlü gürüç, ya sütlü uzu, kalbası, sihir, sarıyor, 100 gram nonu, şirin çoy. Saat 11'de simitana tvarok, nonu 100 gram, katı 200 gram. Abitte 100 gram non, birinci ikinci avukat, olma, salat, harxil. Turdaki kaynatılgan tuxum, non bilan çoyu. Gohida qaynatilgan tuxum, gohida qovurilgan tuxum. Keyin soat 6da kechki ovqati, 100 gram noni, taomi, salati, choyi, soki. Bu kasallar, bemorlar hammasi shartga chiqib ovqatlanadimi yoki xonasida ham ovqatlanadigani bormi? Bor xonalarda ovqatlanadi. 4-chi bo'lim, 5-chi, 6-chi bo'limlar o'zlarining oshxonasida ovqatlanishadi. 1-chi, 2-chi, 7-chi, 3-chi bo'limlar shu yerda ovqatlanishadi. Ovqatlar yaxshimi, to'g'rimi? Yaxshi, yaxshi, hamma joyiga. Qachondan beri battasiz? Ovqatlar har doim shunaqami? Nima ovqatlar beriladi o'zi kundalik? Kundalik. Xon beriladi, g'azi beriladi, hammasi beriladi. Osh beriladi, har qanday. O'zi abi, qanaqa ovqatlar beriladi? İkinci ovqat ham beriladi? Ha. İki ovqat, kampir. Ovqatlarning mazasi yaxshi. Mazasi yaxshi. Go'sht doim bo'lyapti. Doim bo'lyapti. Hammasi yaxshi. Norozi bo'lsin bemorlar. 15 yildan beri kelyapman. To'g'risi, to'g'risini aytyapsiz. To'g'risini aytaman. Ey, yaxshi azobingga. Yuqlarsi yaxshi. Mana jangda bir şey bo'ldi. Uch mana avqat nima? Hammasi bor. Boshqa narsa bunaqa sharoit yo'q. Aqlim yo'q. Nin kan sivri obisten geldi. Kaldı. Bir şey bu. Gel bak. Şöyle gel. Gel lan. Kızım. Gel bak. Yaxşı yokum işte. Gel. Bizi 5-chi bo'limiz en og'ir bo'limlardan. Bitta yashayotgan nogironlar bir joyda yotadi. Ovqatlarini o'zlari to'liq yeyolmaydi. Blenderga qo'yib, suyuq qilib, kasha qilib, bitta-bitta yig'ib qo'yiladi. Mana shu bo'limga shu ishchi xodimlar qarashadi mana shu yerda. Necha yildan beri yashaysiz bitta? 10 yildan beri. 10 yildan beri shartda yashaysiz? 2012 yilda. Siz nima? Sizda? Sharoitlar yaxshimi bitta? Sharoit yaxshi, Xudoga shukr. Ovqatni 3 marta yeymiz. Xudoga shukr. Shu xodimlar bizga qaraganlar, masalan, hamshiralarga, masalan, bemorlarga nechta odamlar qaragan bo'lsa, shu 300 ta odamni qaraydi, odamlar. Masalan, 3 marta ovqatni masalan bolalarga opa singillarimiz masalan bolalarga o'zlari beradi ovqatni. Biz o'tiramiz, kino ko'rib, nima bo'lsa qiynab qolsa, ayol bosimiz olib turadi deymiz biz. O'shancha Xudoga shukr, masalan bizga qaragan ishchilarga, masalan bemorlarga, masalan hamshiralarga, opa singillarimizga masalan bizga o'nga tushganimiz ustozlarimizga rahmat, umrlarini uzoq bo'lsin. Masalan hammasi masalan bolalarni ham qaragan ayollarga, masalan doktorlarga, masalan tabiatchilarga qaragan tabiatchimizni umrlarini uzoq bo'lsin. Masa hech kim kasal bo'lmasin. Baxtimizga doimo sog' bo'lib, yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz xushafo bo'lsin. Yasab Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz ham umrlarini uzoq bo'lsin. Islarni ham omad bersin. Hech kim kasal bo'lmasin.
Mesela otanani xudo xolasa hajiga borib kelib, hajiga borib yursin. Xudo ham xudo xolasa. Hamisi yurtimiz tinch. Bitta nimadir mashg'ulot bilan shug'ullanasizmisiz? Ey, mashg'ulotda sug'inamiz, yug'iriz, musoqabat. Har ajmaya. Ertalabda soat 8 da turganimizda ajmaya qilamiz. Mas qilamiz, suv istosa nima desa, o'g'lim mas qilamizmi deydi, ha deymiz. Yasin ke yozishda o'rganyapman. Xudo xolasa. Xudo xolasa yozuvchilikni o'rganib qolyapman. Mana bu bo'limimiz hozirda yotoq bo'limi hisoblanadi. Yotoq bo'limimizda 50 vasiylikka olinganlarimiz hozirda yashab keladi. Bu bo'limda yotadi. Hamma ishchilar o'zi ovqatlantiradi bu kasallarni. O'zlar o'ziga xizmat qila olmaydi. O'z-o'ziga xizmat qilisha olmaydi. Bular uchun faqat mashinada ishlaydigan barcha ishchilar o'zlari ovqatlantiradi, o'zlari ko'tarib yurishadi. O'zlari to'sishga ham hamma narsaga o'zlari olib borishadi. Bular o'zi uchun umuman xizmat qila olmaydi bu bo'limda yashab turganlarimiz. Shularga xizmat qilayotgan mana shu yerdagi enagalarimizga rahmat. Kunda o'zlari yuvintirib, o'zlari qara o'zlarining farzandlaridek qarashadi ularga. Muolajalari kunda ertalab vrach bor, bitta alohida baylangan vrachimiz bor. Ertalab chiqishadi, nazorat qilishadi. Kerakli muolajalarni beradi. Buni muolajalarni hamshiralar bajaradi. Hamshiralar o'zlari muolajalar xonama-xona kirib yurib, o'zlari vazifasini bajaradi. Bu xonada eng og'ir bo'limimiz hisoblanadi o'zi asli bu xona. Shu sharoitdan kelib chiqqan holda hamma o'z farzandidek qarab kelyapti. Tashqarilarga ham toza havoga ham toza havoga olib chiqilinadi. Har bitta bo'limda alohida so'risi, o'zlari ko'tarib yurib olib chiqishadi. Nogironlar aravachalari bor, aravachalariga solib yetalab yurishadi. O'zlar farzandlaridek qarashadi hammasi. Umuman bularni qarovsiz qoldirib yoki tashab qo'yib o'zlarining ishi bilan yurgan joylari yo'q hech kimda. Mana shu bolalarga qaraydi, shuning uchun oylik olyapti bu yerda ishlaydiganlar. Men Muruvat uyida tibbiy statist bo'lib ishlayman. 10 yildan beri mana shu yerda ishlab kelaman. Bo'lim boshliqlari bor, hamma bo'limda bo'lim boshlig'i nazorat qiladi. Vrachlardan, psixiatr vrachlarimizdan bo'lim boshlig'i saylangan. Undan tashqari har bitta bo'limda alohida hamshirasi bor, har bitta bo'limda alohida enagasi bor. Enagasining vazifasi shu qattiq yumshoq jihozlarini, kiyim-kechaklarini tozaligi, ozodaligini saqlaydi. Hamshiralarni, hamshiralari davolash ishlari, davolovchi vrachlarning vazifasi mana shu yerda yotgan kasallarimizni bemor bo'lib qolsa, kasal bo'lib qolsa, o'shalarni kasal bo'lishini oldini olish uchun harakat qilib, qarab yurishadi. Agar bemor bo'ldimi, sirasi joyda davolashga harakat qilinadi. U nazoratsiz qolinmaydi. Yo'qyaptimi? Bularda kamchiliklar bormi? Voy. Qanday kamchiliklar bormi? Qanday kamchiliklar? Qanday kamchiliklar? Qanday kamchiliklar? Qanday? Qaror ekan, chaqiringmi? Mana o'zlari zo'rdan gap yo'qlar. Bo'ldi, Malo, mükemmel remont bo'lgandagi kapital remont. Her bitta bo'limga mana shunaqa isitish anjomlari o'rnatilgan. Mana bu yil yangi gaz tortuv kelindi. 30 dekabr kuni gaz juda yuqori bo'ldi. Hatto ki ben bitta kash kastimni yechib yurdim. Hamda ko'proq kir mashinalar bor. Shuni betga olib kirish ko'rinishi izlab topyapmiz. Bu kir mashinalar juda katta, juda katta. Buni ochish uchun tomni buzish kerak. İlgen okulunla gelmedi mi? Ula çok yoktu. Lekin az önce beni hangi yaptınca familiyen tamamında iki tekir başına hafta yan yana bana verildi. Yok bana, Bunlara familiyen. Bücret. Bücret ki nereye tamamı durdu? Fakat bunu okulu bu mevdu hatta ki. Kottak. Tuttu. Lekin bunun için yok kaydı düzler işlemiyle bin altmış gerekti. Yürü, orta. Çünkü yine de ular dedemezse psikolojik ki ular yaş böyle de koyan. 10 yaş mı sen, 11 yaş mı gibi kupu da. Dedemezse bizce bu gelmemeler kanalı dedemezse lekin. Kitap da okuması lazım.
şuna pazar kitap yapıyorum. Cepkin bundan sonra ne fikir edin? Uzun hayal edin, nasıl sen çizin? Biz de cüda, siz tarifle gün takılmaz. Hürmetli blogger. Ben hiç kim işlersin tariflemeye gelmem. Ben hiç kim işlersin tariflemeye gelmem. Fikirem bildirmeye gelmem. Şu yiğitlerimiz yese geldi bana bu numaralarını uzun tutuyorlarmı. Bütün bu numaralar da hamasını orucu yöndeki üyde şu bellerini uzun yese geldi. Sılam var birinci bölümde uzun numaralı çıralı kılıp yese geldi. Belli bir de gelmez. Altıda yedide şu yigitlerimiz. Her kıl tedbirler o'tkazamiz. Bu tedbirlerga tayyorgarliklar ko'rishadi. Onajonas Abduhakim aka boshchiligidagi shu yigitlar. Birga hammamiz shu yerda ishtirok etamiz, qatnashamiz. Ko'rgan bo'lsalaring ham kerak. Bit tepa stoloviy. Shu yerda kasalda ovqatlanish uchun yoniga mana bir kichik panel qurdik. Mana shu panelda qishin yozil zelin bo'lish uchun. Stoloviy yonida oshxonaga shunday uzib tashlash uchun. Harakat qilyapti chiqarishga endi. Sallar işler şu halatı gelmedi. Nasıl oldu? Sallar işler şu mümkün mü? Yok mu? Bu zaman nasıl? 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 Araba yeterli bir yürüptü. Ağır yükler bilen. Oşa Muruvat Üyü'nü taş karısı da. Mekrat kılıcı kumlar taşı bir yürüptü. Bu zaman nasıl? Yok. Ağır kılım neydi işler? Mehnat terapiyasida, mehnat terapiyasi 2 soatga olamiz. Bunga yordamga olinadi. Masalan, mana uchastkalarimiz bo'ladigan bo'lsa, ularni oldin tekshirib, ertalabda, masalan, bo'limlar bo'yicha o'zi 40 ta mehnat terapiyasiga layoqatlik nimalarimiz bor, vasilka olinganlarimiz. 40 ta xolos. 40 ta xolos. 40 ta og'iga tegib bo'linmaydi, u chunki tekshiruvdan o'tib 40 tasi o'sha nimadan nima qilindi. Endi buni kunda masalan bo'limlarni o'zini mana uchastkalariga, boshqaga yordamga mehnat terapiyamiz bor 2 soatga xolos. 2 soatga olamiz, lekin og'ir ish emas. Shunaqa nimalar keldi bizga, xabarlar keldi. Endi xato bo'lmaydi, biz 1 yil bo'ldi men ishga kirganimga. 1 yil og'idagi videolarga biz javob bermaymiz. Yo'q, orqa qarab turish kerak. Shunaqa xabarlar keldi. Vasiylikka olingan ishga layoqatlilarni tashqariga qaratsa-da, ishlatgani kimlargadir beriladi degan gaplar ham keldi. Yo'q, kechirasiz. Endi bizda bu masalaga nima asos bo'lmaganligi uchun, yo'q, asos bo'lmaganligi uchun bu narsani chiqarmadingiz. Shu narsaga qay darajada qaraysiz? Men o'zim 1 yildan yo'q bu narsa yo'q. Men 1 yildan beri ishga kirgan bo'lsam, men kirgan kunimdan boshlab majburiy ishlatishga sanitarlarni bir qattiq bir holatini ishlatishga shunga qarshi turganmiz. 1 yildan beri men o'zim uchun javob beraman. 1 yildan bag'iga qattiq ishda hech qanaqa manada vasilida ishlatmayman. Ishlatmayman. Mumkin emas bu narsa. Oldin qanaqa endi rahbarlikda ishlashgan, qanaqa mehnat yo'riqchisi ishlagan og'iga men javob bermayman. Lekin o'zim 1 yilligimga любой joyda javob beraman. Значит, ishga layoqatlilar 2 soatdan mehnat terapiyasi qilinadi, to'g'rimi? Nizom bo'yicha bor. Og'ir ish emas. Og'ir ish emas. Faqat mana shu mana uchastka bo'ladigan bo'lsa, mana shu ikki masalan, o'sha sanitarlarga biriktirib, 4 ta sanitar bo'lsa, o'sha 2 ta yoki 3 ta o'sha yordamga chiqartiramiz. Ha, yengil ishga. U ham bo'lsa, yo shipirib turishi mumkin, yoki bo'lmasa bir o'tini yulib berishim kerak, yoki o'sha nimasini chochib beradi, ekiladigan urug'ini. Yengil ishga. Og'ir ishga ularni umuman nima qilmaydi. Bitta hozir biz lekin sharoitni to'g'ri tushuntiramiz. Mana shunday tushib ketgancha haligacha tushuntiribdi. Hali boshqa joyda qolgan ishlar, bezaklar qildik, panellar qildik, hammasi qilyapmiz. Mana bu bezak qilishga biz bu tomonga o'tamiz endi. Mana shu yerga 15 ta sig'adigan molxona, 30 ta sig'adigan qo'yxona, mana indi 3 ta bog' qo'ydik. Buni kelajakda biz ko'paytiramiz. Indixona, tovuqxona, mana quyonxona hammasini mana shu yerga barpo qilamiz. Kirganda bu sayil bo'ladigan joy bo'ladi, xudo xolasa. Mana hozirgi kunda 7 ta molimiz bor. 3 ta qo'yimiz bor. 3 ta indugimiz bor. 10 ta quyonimiz bor. 9 ta o'rdagimiz bor. Hammasini shu yerga qilyapmiz, lekin chiroyli bir ixchamgina joy qilib olsak mana shu yerga.
şiddetten çıkartken poçak, ut, put, arkasından şiddet yaş etkili geldi. Göç böyle ettim diye olup kadar geldi. Doğru. Bana avukatla ortak oluyordu. Bana ne koyayım bana? Konu tuğuk ya. Bu da göç bu. Ortak oluyordu avukatlarda ne bana bir veriyorsunuz? He, bana ağdan ortak oluyordu. Pamoyları. Pamoy ortak oluyordu. Bunu... Taşı olmuyordu. Taşı olmuyordu. Bana şunları belirledi. Şimdi bazı joyun, tokulla olaylık. Hala bu joy da bastı. Kiyin gelip kegelerinde korusunlar. Bu bir başka çok kesmiştir. Sizge adı otom yok. Buldu, bana adı otom yok. Sizge mi buldum? Lekin sizde hata mı anlayan? Zor. Buldu, ana. Akepki açıklığımız bugün çare, bir gün çare bas. Abadi bu. Abadi bu. Bana hurmatli dostlar, uzların kurdularin. Halat boyunca Muruvvat uyida o'tgan safar kira olmadik, hozir mana kirib, boshqarma boshliqlariga alohida rahmat aytamiz. Muruvvat uyidagi holat bo'yicha mana xolisona yoritishga harakat qildik. O'zlaring ko'rib, o'zlaring bahosini berib qo'yaverasizlar. Eng asosiy hurmatli do'stlar, o'zlaringning fikrlaringni kommentariya qismiga qoldirishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi o'sha kommentariyani mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi rahbarlar albatta o'qishadi.